Assalomu alaykum, Nodir Judo xaridorlari. YouTube'ga video qilyapmiz. Bu yilgi, 2026-yilgi yozgi, kuzgi Adidas Montana yeng kalta Turkiyani har xil variantlarida sizlarga reklama qilib, qisqacha ma'lumot berib o'tamiz narxlari bilan birga. Montana bilasizlar, 1,5-2 yildan beri sotyapmiz. Sifatlari nihoyatda zo'r. 20 xil Montana, 20 xil Adidas, to'rttadan цвет lari bor. Hammasidan razmerlari bor. Великан, обычный razmerlari bor. Серый Montanamiz 54 razmeri. Sifatlariga e'tibor qiling. 5 xil цвет lari bor. Narxi 250 ming so'm. 50 razmerdan 58 razmerga bemalol tushadi. 58 dan 64 gacha bo'lgan razmeri 280 ming so'm, bilasizlar. Har xil variantlari ham bor buni. Montanamizni 64 gacha bular razmerlari. Narxlari 280 ming so'm. Adidas Montana bular ham. Mana серый, oq цвет i bor, темно синий, yashil, xilma-xil цвет lari, 58 gacha bo'lgan razmerlari 250 ming so'm. Adidaslarimiz ham xuddi shunaqa. Adidas modellarimiz ham серый, темно синий, oq, parlament, мокрый цвет lari bor. Bir-biridan chiroyli цвет lar. Narxi 250 ming so'm. Mana eng yoshi kattalarga eng hadoyi цвет lari 250 ming so'm. Laykramiz. Hozir kunda, yaqinda 9-may hayit oldiga mana sarpaga kim kuyovga qilmoqchi bo'lsa, arzon, qulay narxda Xitoy фабричный tovarimiz 250 ming so'm. Razmerlari 50 dan 58 gacha bemalol tushadi. Har xil цвет lari bor. Razmerlari juda ham ko'p. Bemalol urib sarpa qiladigan tanish bilishlarga jo'natib qo'yavering. Yengi kaltaran, yengi kalta XB variant. Xitoy фабричный bo'ladi, maraton. To'rt xil цвет da. Темно синий, серый, oq, qora, ochroq темно синий, серый цвет lari bor. Bular ham razmerlari 50 dan 58 ga bemalol tushadi. Narxi 250 ming so'm. Big Life fabrikamizni tovari aslida juda ham zo'r sotdik. Ну, razmerlari kam qoldi. Bularni ham narxini 250 ming qilganmiz, toza XB trikotaj. Instar fabrikamizda mana yengil keldi bugun. Yuqa bo'ladi yozgi. 4 xil, 5 xil цвет lari bor. Havo rang, темно синий ga tepasi och молочный, tepasi oq sarpabob, yashil havo rang цвет lari bor. Narxi 250 ming so'm. Bemalol ulgurib olib qolavering. Turkiya Fori, Pira, Fori, yoqali, без yoqa, razmerlari qaysidan bor, yo'q, 250 ming so'm. Hozir trendga aylangan orange iPhone цвет lari kelgan, shalvorlari bilan bir xil холодок bo'ladi. Razmeri 50 dan 58 gacha. Молочный qora aralashgan shalvorlar bilan bir xil, расцветка lari 25 xil расцветка, faqat ikki xil цвет. Молочный shalvari bilan bir xil, orange iPhone цвет shalvari bilan bir xil. Shalvarini ham ko'rsatib o'tamiz. Judayam kiyganda chiroyli turadi. Bemalol kuyovlarga qilsangiz, aslida 600 550 ming sotilgan, narxi 250 ming so'm. Ishlari astarli. Do'kon ichiga kiramiz. Xilma xil variantda Efes, Великан 3 XLdan 7 XLgacha bo'lgan razmerlarimiz 500 ming so'm, Turkiyaniki. Uncloud kuzgi variantda to'rt xil цвет lar bor. Цвет larni ko'rsatib o'tamiz. 500 ming so'm. Printdagi Adidas. Eng zo'r цвет lari ham bor mana. To'rt xil цвет i bor. Narxini 350 ming qo'yganmiz. Razmerlari 56 ga bemalol tushadi. Bir-biridan chiroyli цвет lari bor bularning. Yengi kalta xilma xil variantda. Instagram kanalimizga o'tib obuna bo'lib oling. Hammasini расцветка, цвет lari bilan ko'rsatganmiz. Narxi 350 ming so'm. Adidas mana. Kuni kecha keldi. Капюшонка si yechilmaydigan yoshlar bor. 350 ming so'm. Bu ham juda ham sarpa bor. Li-Ning brendi ostida холодок larimiz 400 ming qo'yganmiz. Do'kon ichiga kirasiz, Turkiya, Xitoy, Big Life Instar fabrikamiz tovarlari bor. Ну, juda ham arzon. 500 ming. Turkiya xilma-xil variantlari. Anklut boya ko'rsatib o'tgan Pekin фабричный larimiz. To'rt xil цвет lari bor buni ham. To'mlisini bir-biridan chiroyli. Xuddi shuni Nike ham bor. To'rt xil цвет. Turkiyamiz mana Stefan Ricci, Efes, Armani, Boss. Bular hammasi 500 ming so'm. Bugun kelgan oxirgi yangiligimiz Dior. Mana bunaqa Loro Piana, Boss xilma-xil variantda тройка larimiz kelgan. Shalvorlar bilan birga bularni великан размер lari ham bor. 500 ming qo'yganmiz. Холодок bo'ladi, shalvorlari ham juda ham yuqa bo'ladi. Bemalol yozga, dam olishga лук qilib kiysangiz bo'ladi. Uchalasi bitta 500 ming so'm. Xibi arzonrog'idan bo'lsin degan klientlarimizga mana Armani, Prada 4 xil, 3 xil цвет lari bor. Hammasi 350 ming so'm. Великан размер lari ko'rsatib o'tamiz. 400 ming qo'yganmiz. Bular 350 ming so'mdan. Холодок larimiz Xitoy фабричный 400 ming so'm. Xilma-xil расцветка lari juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Bularni sizlarga hozir ko'rsatishga vaqt yetmaydi. Do'konda bilasizlar, mana shu bir taraf orqa hammasi Turkiya 500 ming so'm. Aslida 1 million sotilgan, 500 mingdan qilganmiz. Ветровка larimiz XB Pekin фабричный mana bunaqa XB variantlarimiz 400 ming so'm. Qalin спортивка olmoqchi bo'lgan aka-ukalarga jo'natib qo'ying. 100% размер lari bor. Narxlari 550 500 ming so'm. Hammasidan bor. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Hammasi vitrinada turgan. Bular. Великан размер larimiz qisqacha to'xtalib o'tamiz. Великан размер larimiz mana. Холодок bo'ladi. Narxi 400 ming so'm qo'yganmiz. Цвет lari juda ham ko'p. Ha, bir 7 xil, 8 xil цвет lari bor bularni. Narxi 400 ming so'm холодок bo'ladi. Bularni обычный размер larni 350 ming so'm qo'yganmiz. Bizlarda narxi ochiqcha aytiladi. Narxi kelsanglar ikki xil narx bo'lmaydi. Faqat narxiga talashmaysizlar. Eng oxirgi narx, bunaqa narx оптом da ham bo'lmaydigan narxlar qo'yganmiz. Bir xiliga juda ham kam foyda qo'yganmiz. XB variantlarimiz Big Life fabrikamiz tovari narxi 300 ming qo'yganmiz. 58 dan 64 gacha. Buni ham расцветка lari juda ham ko'p. Ну, sonlari cheklangan. Ulgurib olib qoling. Bu yil juda ham zo'r sotdik. O'zi yetkazib bo'lmadi. Shimlarimiz Turkiya bo'ladi. Xilma-xil расцветка da narxi 250 ming so'm. Futbolkalarimiz ham xuddi shunaqa. Qaysi biridandir размер bor, yo'q. Narxi 150 ming so'm. Mana bunaqa брендовый futbolkalarimiz. Uncloud hozir trendda, oqi, темно-синий, har xil расцветка si bor. 150 ming so'm. Bularni великан размер lari ham bor, 64 gacha. 150 ming so'm. Aslida 250 ming sotilishi kerak. Do'konda ko'rib turganlaringizdek barcha tovar скидка da. Manzil eslatib o'tamiz: Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, D 88 do'konda kutamiz. Abu Saxiyga chiqsangiz, shuni eskalatordan chiqishingiz bilan ikkinchi qavat, B 88 do'kon. Kutamiz hammani.